Белгиленген карантин қоидалары холина коронавирус инфекциясынан химоя қилиш, вирус кейін тарқалышып кетишининг олдини олишга қаратилган. Бирок юртдошларимиз орасида, айниқса жамоат жойларида карантин талаблариga амал қилмаслик ҳолатлари учрап турибди. Ички ишлар вазирлигининг тегишли хизмати ходимлари томонидан ҳудудларда профилактик тадбирлар ўтказилмоқда. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari hududlarda karantin qoidalariga amal qilish muhimligi to'g'risida muntazam ravishda ogohlantirishyapti. Salomatligingiz o'z qo'lingizda. O'zingiz va oila a'zolaringiz sog'lig'ini asrang. Barcha hududlarda tegishli xizmat xodimlari tomonidan reydlar o'tkazilyapti. Navbatdagi manzil poytaxtimizning Yunusobod dehqon bozori. Mana bu fuqarolarimiz karantin qoidalariga amal qilish nima ekanligini butunlay unutvorishgan shekilli bemalol niqob taqmasdan yurishibdi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, karantin sharoitida kasallik tarqalishining oldini olishning eng muhim sharti tegishli qoida va tavsiyalarga so'zsiz rioya etishdir. Eng achinarlisi, bozor hududida sotuvchilarning niqobli tartibga amal qilmayotgani Axir ular bevosita xaridorlar bilan muomala qilishadi. Hali hozir kunda poytaxtimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlar soni kundan kunga avj olib bormoqda. Birgina Yunusobod tumani misolida oladigan bo'lsak, hozir kunga qadar 3000 nafarga yaqin ushbu infeksiya bilan kasallangan bemorlar mavjud. Yirik savdo komplekslarida savdo markaz rahbarlarining beparvoligi sababli karantin normalariga amal qilmagan holatlar kuzatilmoqda. Bu esa o'z-o'zidan kasallik avj olishiga yana ham kuchli sabab bo'ladi. Hozir guvoh bo'lganimizdek, Yunusobod universitetiga tashrif buyurdik. Bu joyda o'sha kirish joylarida dezinfeksiya vositalarining yo'qligi, kirayotgan fuqarolar tana harorati o'lchanmayotganligi va aksariyat sotuvchi va xaridorlar tibbiy niqobdan foydalanmayotganligini guvohi bo'ldik. Karantin qoidalarini buzganlik uchun ichki ishlar idoralari xodimlari tomonidan fuqarolarimizni bir kunlik tahlilini oladigan bo'lsak, 1000 nafarga yaqin fuqarolarga nisbatan ma'muriy javobgarlik kodeksi 54 moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Bu kabi tadbirlar hududlarda davom etyapti.